32-savolimiz rasmdagi sxemaga mos keluvchi mantiqiy ifodani toping debdi. Demak, bu mantiqiy ko'paytiruv. A ko'paytiruv B ekan. A ko'paytiruv B bo'ldi. Mana buni ichida. Bundan chiqayotganda endi u inkor qilinyapti. Demak, A ko'paytiruv B ni inkor qildik. Shu keldida ko'paytirilyapti yana. Nimaga ko'paytirilyapti ekan? Demak, inkor A ko'paytiruv B keldida, mana bu yerda ko'paytirilyapti. Nimaga ko'paytirilayotgan ekan? Yig'indiga. Nimaning yig'indisi? S bilan D ning yig'indisi. Mana bu qo'shilma S ga D ni qo'shganda ko'paytirgin A bilan B ning inkoriga va natijani yana nima qilsin? Inkor qilsin. Mana bu yerda yana bitta inkorimiz bor ekan. Yana ikkitalik inkor. Bu chiqib ketdi, bu chiqib ketdi. Ikkalasi ikkitalik inkor. A ko'paytiruv B. Bunda A qo'shuv B turibdi. Demak, B javob bo'lar ekan.